dinamik obyektlarni yaratish va ularga murojaat qilish bunda bizga masala berilgan bo'lsin e... doira obyektini yarat e... doira sinfini yarating va uchta e... obyekt yarating A... obyektlar sonini aniqlovchi dastur tuzing degan e... masala qo'yilgan bo'lsin bu yerda b Böndi... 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 ko'rsatkichli obyekt yaratyapmiz mana doira sinfiga tegishli uchta ko'rsatkichli obyekt yaratyapmiz undan so'ng mana bu yerda konstruktordan foydalanyapmiz va this maxsus kalit so'zidan foydalanyapmiz endi bizlarga bu di disku destruktor degani mana bular ikkalasi konstruktor bu destruktor konstruktorning vazifasi obyektning yarat obyektning yaratilishida ishlatadi obyektni yaratilishida qo'llaniladigan nima konstruktor deyiladi destruktor esa konstruktorning teskarisi ya'ni obyektning obyektni o'chirishda ishlatiladigan ishlatiladi destruktor mana bu yerda bizlar sppda delete obyekt bir deyapmiz ya'ni obyekt mana uchta obyektni ichidan birinchi obyekt birni o'chirib tashlayapmiz e, bunda demak bizlarda de, e, destruktor qo'llaniladi har doimgidek demak sinfimiz ichida konstruktorlar prototipi e, destruktor e, demak rad rad get radius set radius o'zgartirish e, uchun get yuza prot e, metodlarni prototiplarini e'lon qilyapmiz va привет privet himoyalangan nima maydonni ichida demak radius bilan obyekt soni o'zgaruvchisi e'lon beryapmiz radius bu yuzaning nia doiraning yuzasini hisoblash uchun ishlatiladigan demak doiraning o'lchami radiusi obyektlar soni obyekt soni o'zgaruvchisi bizlarda obyektlar sonini shu sinfga tegishli bo'lgan obyektlar sonini hisoblab beruvchi o'zgaruvchi hisoblanadi masalan dastavval e, demak uchta obyekt yaratyapmiz uchta obyekt yaratib obyektlar sonini ekranga chiqarganimizda uch e, chiqarib beradi va e, bir, birinchi obyektni udalit qilib yana qaytadan ekranga obyektlar sonini chiqarganimizda ikki chiqarib beradi ya'ni e, doira sinfining ichida ikkita obyekt qolyapti degan ma'noni bildiradi doira nuqta xajda tushunib işte oldinglar e, demak get yuza yuzani doira yuzasini hisoblash get radius radiusnidan foydalanish radiusni qiymatini al, olish set radius radiusning qiymatini o'zgartirish uchun end get obyektlar soni ya'ni shu doira sinfidagi obyektlar sonining qiymatini olish uchun foydalanilyapti doira nuqta sppda endi ko'rib turibsizlar konstruktor ikkita konstruktor yozilyapti va mana bu qiymat keladigan konstruktorda dis ko'rsatkichi foydalanyapti dis ko'rsatkichi bizlarda nima uchun kerak bo'ladi bu obyektlarni ko'rsatkichli ya'ni dinam xotiradan foydalangan holatda obyektlarni ustida ishlaydigan bo'lsak va ba'zi maydonlar himoyalangan holatda bo'ladi deymiz mana demak radius himoyalangan holatda turibdi shu radiusni himoyalangan holatda turgan radiusni qiymatini o'zgartirish <tirenti> uchun bizlar havolasini o'zgartirish uchun zis kalit so'zidan foydalanamiz dis kalit so'zi demak radiusni havolalari bilan demak himoyalangan ma'lumotlar maydoni bilan ishlas ma'lumotlar maydoni havolasi bilan ishlashda ishlatiladigan maxsus kalit so'zi hisoblanadi get yuza bu radiusning yuzasini hisoblovchi funksiya get radius demak radiusni olish funksiyasi set radius yangi kelgan radiusning main funksiyasidan obyektni yangi obyekt yangi qiymat bilan kelsa demak radius o'zgaruvchisigni qiymatini o'zgartirishda ishlatiladi get obyektlar soni bu funksiyasi bu demak bizlarga sinfdagi obyektlar sonini qaytarib beradi endi destruktorga funksiya tuzyapman distruktorda demak obyektlar sonini minus minus qilyapti ya'ni obyektlar sonini bir birlik kamaytiryapti destruktor konstruktordan <laughs> farqli jihati distruktorni oldida oddiygina to'lqinli chiziq chizilib qo'yiladi e, to'lqinli chiziq chizilsa demak bu destruktor distru, bo'ladi to'lqinli chiziq bo'lmasa bu e, konstruktor hisoblanadi nima uchun endi obyektlar e, soni e, butun turda turgan obyektlar soni o'zgaruvchisiga bizlar static int qilyapmiz ya'ni o'zgarmas e, butun qilyapmiz sababi e, mana bu yerda bizlar mana bu konstruktor destruktor va funksiyalardan e, tashqarida obyektlar soni obyekt soni degan o'zgaruvchisidan foydalanyapmiz das va dastlabki holatda qiymatini 0 deb olyapmiz shu funksiyalarni tanasida bo'lmasdan o'zi mustaqil bo'lgani uchun xash e, e, doira nuqta s faylda mustaqil o'zini harakatlantirish uchun biz doira nuqta xashda uning e, turini statik qilib berishimiz kerak bo'ladi endi uchta obyekt keladi mana bu yerda uch marta plyus plus, plus bo'lib demak uch qiymat qaytaradi yoki bunisida mana bunisida esa shu uh, destruktor minus minus qilib uh, obyektlar demak konstruktor obyekt yaratyapti destruktor esa obyektni o'chiryapti uh, obyekt yaratgan vaqta demak pilus plyus bo'lib obyekt soni o'zgaruvchisi qiymati yangilanyapti obyekt o'chgan vaqtdi uh, minus minus bo'lib obyektning uh, qiymati obyektlar obyekt soni o'zgarivhsining qiymati kamayyapti bu yerda demak e, man funksiyamizda obyekt uchta obyekt yaratyapmiz uchta obyektdan ko'rsatkichli obyekt hisoblanyapti e, va obyektlar sonini hisoblayapmiz birinchi doira ikki nuqta e, get obyektlar soni funksiyasiga murojaat qilyapmiz demak uch qiymat chiqarib beradi sababi uchta obyektimiz bor va bitta birinchi obyektimizni o'chirib yana xuddi shunday get obyekt soni funksiyasiga murojaat qilyapmiz bunisida ikki natija chiqarib beradi mana demak dastlabki holatda obyektlar soni uchta edi bitta obyektni o'chirganimizdan keyin obyektlar soni ikkita bo'ldi tushundinglarmi ha tushunarli dinamik obyektlardan foydalanish mana dis maxsus ko'rsatkich kalt so'zi destruktor nima shu masalalarni tushundinglar a bu jarayonni tushungan bo'lsalaring endi funksiyaga obyekt bilan funksiyaga qanday murojaat qilamiz hozir e, get obyekt soniga klass e, nomi ikki nuqta qo'yib murojaat qilyapmiz ya'ni mana shu mana shu sinfdagi mana shu funksiyaga murojaat qilyapmiz ikkalasini ham endi sizlarga obyekt obyekt bilan doira sinfida demak obyekt bilan sinfdagi metodlarga ya'ni funksiyalarga qanday murojaat qiladis qilinadi shuni ko'rsatib beraman ko'rsatkichli o'zgaruvchi bo'lgani uchun avs ichida ko'rsatkichi bilan bo ko'rsatkichi bilan qo'yasizlar nima obyekt nomidan oldin yulduzcha belgisini qo'yasizlar va qavsni ichida qo'yasizlar va bu yerda nuqta bos keyin nuqta berganlaringdan keyin doira sinfini ichidagi bizlarga funksiya va konstruktorlarni ko'rsatib beradi demak yuzasini hisoblovchi dastur tuzing Evet. demak e, birinchi obyektimizni yuzasini ekranga chiqaryapmiz shuni e, yuzasi demak uch butun o'n to'rt bir yuz ellik to'qqiz chiqyapti bu e, obyektni nomini birinchi holatda qo'llagan holatda ishlatib ko'rsatyapman yulduzcha obyekt bir agar yulduzcha belgisini ya'ni ko'rsatkich belgisini yozmaym e, yozmaslik mumkin uni qanday holatda e'lon qilinadi obyekt bir bunda strelka qoiib mana strelka get yuza obyekt bir strelka get yuza bunda faqat ko'rsatkichli qilib yozmadim shuning uchun strelka belgisini qo'yib yozyapmandemak uch butun o'n to'rt ko'rsatkichli obyekt yaratayotganimizda biza ko'rsatkichli obyekt yaratayotganimiz uchun new calt so'zidan foydalanib uh, new calt so'zidan keyin uh, sinf nomini qayta yozishimiz kerak bo'ladi yani bu obyekt ko'rsatkichli obyekt yaratishda işte foydalanilyapti uh, mana bu delet esa ko'rsatkichli obyektni o'chirish uh, uchun foydalanyapti Uh, ko'rsatkichli kurs, uh, obyektga qiymatni ta'minlash uchun mana new kal keyin doira sinf nomini e'lon qilyapmiz qiymatini esa shu sinf nomidan keyin turgan qavs ichiga yozib qo'yamiz masalan obyekt uh, birning qiymati endi obyekt birning qiymati o'n uh, bo'lyapti

mana demak obyekt birning yuzasi uch yuz o'n to'rt butun bir yuz ellik to'qqiz chiqyapti obyekt ikkining yuzasi uch butun o'n to'rt bir yuz ellik to'qqiz chiqyaptibun yozib qo'yn sizlarga tushunarli bo'ladi uch yuz o'n to'rt uch butun o'na to'rt demak obyekt orqali sinf funksiyasiga murojaat qilsak ko'rsatkichsiz yozsa strelka orqali yozish kerak ekan agar ko'rsatkich ko'rsatkichi bilan yozayotgan bo'lsak qavsni e, chiga olishimiz zarur bo'ladi qavsni chiga olmasak e, ishlamaydi programmamiz o'sha e, sinfni ichida mana shu funksiyani topolmaydi Ders çınarlı buldum ya.